sirojdin o'sarov 1993 ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil o'n beshinchi aprel samarqand viloyati urgut tumanida tavallud topgan teleboshlovchi jurnalist sirojdin o'sarov ikki ming o'n yettinchi yilda o'zbekiston milliy universiteti jurnalistika fakultetini tamomlagan ish faoliyatini ikki ming yilda o'zbekiston radio kanalida boshlagan so'ngra o'zbekiston televideniyasida davom ettirgan ommaviy axborot vositalarida yaxshi ko'rsatuvlar ko'p faqatgina yondashuvni o'zgartirish kerak voqea joyi bir jinoyat izidan ko'rsatuvlarga o'zgacha yondashib muxlislar qalbidan joy egallagan hamda toshkent 24 informatsion dasturida boshlovchilik qilgan sirojdin aka yoshligidan harbiy bo'lishni xohlagan maktab davrlarida siyosatchi bo'lishga harakat qilgan lekin opasi tufayli ikkala soha bilan hamkorlik qiluvchi jurnalistikani tanlagan bugungi kunda zo'r tvda efirga uzatilayotgan 25 soat dasturi sharhlovchisi hamda bu kun informatsion dasturi boshlovchisi sirojdin o'sarov qator audio mahsulotlar jumladan audio hikoya kitob she'r audio monologlar muallifi ular radio kanallarda ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan kuchli jurnalistgina odamlarning so'zsiz yig'latish qobiliyatiga ega o'sarov shunday jurnalistlardan biri hayotdagi shiori hammasi yaxshi bo'ladi inshaolloh hozirda katta hujjatli film ustida ish olib bormoqda